Assalomu alaykum, Aziza opa, yaxshimisiz? Man ikkita farzandimga gijja doringizdan olgandim, ichirdim. Judayam yaxshi natija oldim. Boshqalarga ham tavsiya qilaman. O'zimni qarindoshlarim, yaqinlarim, opalarimni hammasiga tavsiya qilaman. Ular ham dushanba kuni olamiz deyishdi. Hamma videolarni ularga ham tashladim. Mana, Aziza opa. Вообще zo'r, вообще gap yo'q. Rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Uzr, какашка sini tashlaganim uchun, ну, lekin natija zo'r. A'lo darajada. Super. Qahramonni. U qizlar bilan askaridalar-yu, qarang, qopchalari bilan dahshat tushibdi-yu. Alaykum assalom. Albatta. Hammaga tavsiya qilinglar, qizlar. Bu bir marta bir kunda tushadigan birinchi номер один dunyo bo'yicha tan olingan mahsulot, qizlar. Chunki без гормона, без клизмы ishlayapti bu. Nasib bo'lsa, avvalo Alloh, bu sababchi xolos.